kecha kunduz ular bir 80% nima qilish kerak deb ko'zlarini olaytirib kelishadi. Majbursiz berasiz. Chunki undan boshqa odamingiz yo'q. Mahsulotingiz buzilib qolib qaytaraman. Yutasiz. Anu mahsulot bormi? Mana bu mahsulot bormi? Mana 3 marta so'rasin, o'zi yoningizga yugurib keladi. Reklama berishiga undagan bir nechta faktorlar bor. Pepsi bitta biri, bitta narsa. Lekin Chanel deganda siz bitta narsa ko'zingiz yoniga keladimi? Yo'q. Chanel deganda duhi, masalan, etilo, aksessuarlar, sumka bo'ladimi, kiyim, kechak bo'ladimi. Umuman bu brend ishlab chiqadigan ko'p narsa, kosmetika bo'ladi, hamma narsa kiradi. Shuning uchun bu faqatgina sportivni interesdan kelib chiqqan narsa. Raqiblik. Lekin bizani bozorda men hali bu narsani unchalik ko'rmadim. Endi albattaki baribirga bu narsa, bu mavzu ko'tarildi bizani suhbatimizda. Qanaqa mavzu? Ya'ni ruscha qilib aytgan provalniy keys, ya'ni qilingan effekt bo'lmagan qaysidir keyslar. Albattaki birinchi navbatda nimadan kelib chiqadi? Hali sizga aytdim, tajribaning yo'qligidan. Tajribani yo'qlik. Bizda yana bitta narsa bor, bir mijozlarning orasida men so'raganimda, ha, men bu odamlar bilan ishlayapman, nimaga? Ancha yildan beri tanishmiz-da. Baraka topkur deymiz. Siz reklamani tanish bo'lganingiz uchun berasizmi? Yo reklamani mahsulotimmi, effekt bo'lsin ertaga, suvdasi ko'tarilsin deb berasizmi? Buni juda farqi katta. Birinchi sabab neorganizovanost i neopitnost deymiz. Ya'ni tajriba kamligi va konkret bir maqsad, bir plan yo'qligi. Hech qachon bunaqa reklamani oldali ura-ura ko'p o'rtoqlarim menga aytadi, reklamani ishi nima, birga bir qoladigan narsa, kunim olding televizorga qo'yding deyshadi. Chunki bilishmaydi. Xuddi bizaga ham shunaqa emas. Suv ishlab chiqarish nima? Tayyor ana oborudniy olib kelib qo'ysang, qo'yib qo'ysang bo'ldi, o'zi hammasini olib suvni qo'yib ustini yopib chiqazib berar ekan-ku deydi. Mashaqqati bor uni ham. Chunki o'ylab hali aytgandek, juda rivojlanib ketdi raqobat. Juda ham. Har bitta reklama kompaniyasini birinchi navbatda planini qilish kerak, bozorini o'ziga o'rganib chiqish kerak. Mana marketing mutaxassislari aytib o'tishadi, san eng muhimi xaridoringa nima taklif qilasan emas. Eng muhimi xaridoring nima xohlaydi deyshadi. Shundan kelib chiqqan holda, ha, xaridorga birinchi navbatda reklamaga kerak bo'lgan, reklamaga masalan bir byudjet ajratmoqchi bo'lgan kompaniya avvalambor o'sha reklama kompaniyasi bilan ishlamoqchi bo'lgan reklama kompaniyasi bilan bir narsani boshlashdan oldin reklama kompaniya tajribasi baland bo'lsa, avvalambor bozor o'rganib chiqadi. Avvalambor bozorni o'rgangandan keyin o'ziga yarasha hali bir marketing isledovaniya, marketing izlanishlardan keyin o'sha qadamma qadam qilingan reklama kompaniyasi effektiv bo'ladi. Ya'ni anti-reklama, это тоже reklama deyishadi. Noto'g'ri reklama, barcha reklama deyishadi. Lekin ko'zga ko'rinmasdan, ko'rinmasligi, masalan, men sizga yuqorida aytdim, bitta yo'nalishga asosiy udar qilib qo'yish. Yoki noto'g'ri tushunganda, qarshisidagi reklama kompaniyasi ko'proq o'zi tajribasi kam bo'lishidan chiqib kelishi mumkin. Ya'ni faktorlar ko'p. Masalan, uni konkret bitta faktor deb aytish qiyin. Chunki faktorlar ko'p, lekin asosiy faktor bu tajribasizlik. Bu hali aytganimdek, bu qarindosh urug'li, ya'ni o'zbekchilik, anu xafa bo'ladi. Mashinga olib borib bering, mashinga bering. Albattaki, qarindosh tanishga olib borgandek, u odam juda katta javobgarlik bilan bu ishga kirishi aniqmi? 100% garantiyasi bormi? O'zimizni okamizlar-ku. Shunaqa minimum bundoq qilib qo'yarsak bo'ladi deb degan narsa bordi. Baribir ko'p faktor o'ynaydi. Uchinchidan byudjetni baribir ayashli. Masalan, 10 million pul ketqsa ham ketdi-ku havoga. Mana bizda shunaqa narsa bo'ladi. Taklifimizda 100 millionlik taklif. Ammo men 50 million, 40 million ketqizmoqchiman deganda bizga 50 million 40 millionga to'g'ri keladigan narsa deb aytamiz. Hamma agentstvlar ham shunaqa deyish kerak. Chunki ba'zi bir agentstvlar bo'ldi, aka, keling deb oladi. Hali aytganimdek, maqsad Mercedes olish, lekin puli Jiguli'ga yetadi. Ba'zi bir agentstvlar Jiguli'sini oladi.
o'sha pulni bo'l Mercedes qilib beramiz. Albattaki odamki Mercedes emasligiga tushunib ketadi. Ana o'shanda bu provokatsiya bo'ladi. Nimaga effekt olmaydi? Yoki bir xil narsa qilib qo'yadi. Masalan, ba'zi bir reklamalar ko'rsangiz, bir xil narsa. Bitta joyda ketma-ket 5 ta, 6 ta yo'talga qarshi dori ketishi mumkin. Bir xil, bir xil. Keyin baribirga men ko'p kurashaman bu narsaga qarshi. Mana men shaxsan o'zim nimaga? Ko'p ya'ni международный brendlar bor. Ya'ni chet eldan kelgan brendlar bor. Ular mahalliy reklama agentliklari bilan ishlashga haqqi yo'q. Nimaga? Chunki ularni head office Ukrainada. Yoki head office etilu Olmatada, yoki Moskvada, to'g'rimi? Ha, ular международный xalqaro agentstvalar bilan ishlaysizlar deb o'sha yerdan betdagi xalqaro agentstvalar bilan kelishuv qilib qo'yadi deb bo'ldi, mashinalar bilan ishlaysan. Bizning takliflarimiz effektivniroq bo'lsa ham, juda ham yoyilgan, chiroyliroq bo'lsa ham, narxi arzonroq bo'lsa ham ishlasha olmaydi. Chunki bizga yetishdi mana bunday qilish kerak. Albattaki standart bir yo'nalish bo'yicha ketilaveradi. Standart, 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 standart. Hech qanaqa nyuans, hech qanaqa novinka, hech qanaqa bir kreativ, mana masalan bizda kreativni agentstva deymiz biz. Endi albattaki bir mahsulotni kirishdoni kreativ ham o'ylash kerak. Qaysidir mahsulotni yurg'izishdoni o'ylab chiqish kerak. Hozirgi kunda juda ham digital reklama rivojlanib kelyapti. Bu narsadan xabaringiz bor? Oldin biz faqat SMM deb o'ylardik. SMM degani shu Facebook, Instagram, Odnoklassniki, masalan, social network deymiz biz. Endi digitalizatsiya bo'ladi, ya'ni digital internet reklama ham juda ham rivojlanib kelyapti. Masalan, o'sha Yahoo da bo'ladimi, yoki tam Google da bo'ladimi, shu platformalarda. Bu nimadan iborat? Masalan, digital reklamada targeting degan narsa bor. Targeting qilish oson, raqamlarni o'lchash oson. Nimaga? Nechta odam ko'rdi, nechta odam kirdi, nechta odam masalan qiziqdi degan ba'zi bir raqamlarni o'lchash mumkin bo'lgan faktorlar bor. Shuning uchun endi men nima demoqchiman? Paxta tersang, toza terdi bekor etishmadi. Har bitta inson o'zini ishini toza qiladigan bo'lsa, berilib qiladigan bo'lsa, natijasi zo'r bo'ladi. Ha, albattaki reklama beruvchilarni reklama berishiga undagan bir nechta faktorlar bor. Mana bizani o'zimizni tajribamizdan kelib chiqqan holda ayta olaman. Eng asosiysi yangi mahsulot. Yangi mahsulot bozorga kirishimiz kerak, sotishimiz kerak. Men klub aytaman, dunyo jamiyat ikkiga bo'linadi. Kimdir sotadi, kimdir sotib oladi. Bo'l. Klub aytganda. Albattaki asosiy maqsadi mahsulotini sotish. Yangi mahsulot. Ikkinchi etapda ko'plar keladi. Anchadan beri bor. Mahsuloti bor. Bozorda bor, sotilmayapti. Uchinchi toifa reklama beruvchilar bular etiklik zo'r sotilardi, oldi. Raqibi yo'q edi. Raqiblar paydo bo'ldi. Mana bizning tajribamizda ko'p bo'lgan 10 yil oldin o'ka reklama qilish kerak desa kulardi. Ekam, nima u reklama o'zi shundoq yetkazib bera olmayapman deb. Hozirgi kunda ular bir 80% nima qilish kerak deb ko'zlarini olaytirib kelishadi. Nimaga? Chunki raqobat kuchayib ketgan, raqobat. Shuning uchun asosiy shu 3 ta toifa desa bo'ladi. Reklama sohasida zontichni brend degan narsa bor. Senaka bu nima degani? Zontichni brend degani bu hozirgi kunda to'g'ri yondashish bir iborasi desa bo'ladi. Mening fikrim bo'yicha sababi albattaki rivojlangan qaysidir ishlab chiqaruvchi kompaniya qachon rivojlangan hisoblanadi? Liniykasi, ya'ni taklif qiladigan narsasi juda keng bo'lsa. Masalan, aytilu qaysidir ishlab chiqaruvchi makaron ishlab chiqazadi. Ertaga bu ishlab chiqaruvchi margarin ishlab chiqarishni boshladi. Yoki bir qanaqadir bir yog' ishlab chiqarishni boshladi. Shunga o'xshab zontichni brend deganda bitta sub brend, ya'ni bitta savakupnosti bitta tepasida turadigan katta bir narsa bo'lgani ma'qul. Masalan, aytaylik, bitta ishlab chiqaruvchining asosiy brendi nomi, masalan, mana Murad Buildings.
Mana Murad Buildings, masalan Murad Buildings eng zo'r qilgan narsalari, masalan Murodxonni ya'ni lichni PR, lichni brand, ya'ni mahsulotni o'zlarining yuzlari bilan birga sotdilar. Bunaqa bir namuna yo'q O'zbekistonda. Ya'ni mashhur brendlar ko'p, lekin o'zini brendini, o'zini yuzi bilan, o'zini nomi bilan bog'liq qilganlari juda to'g'ri bo'ldi, chunki inson Murad Buildings'dan bir narsa olganda sразу Murod Nazarovni yuzlari odamni ko'zini yoniga keladi. Endi ular mana Murad Buildings deb odamlarda hurmat ega qozondilar, egalladilar va etilib bitta yo'nalish bilan, masalan o'sha Felicitas bilan kirdilar. Bir paytlar o'sha asosiy urug' Felicitas'ga bo'ldi. Keyin mana masalan Mufarrah degan brend bo'ldi, to'g'rimi? U boshqa brendni Murad Buildings brendini taqdim etadi degani 50% ya'ni uspex desa bo'ladi bizanti, o'sha rus tilida aytadigan bo'lsa 50% muvaffaqiyat, 50% muvaffaqiyat. Nimaga? Chunki Felicitas'ga bo'lgan udarda byudjetda ertaga Mufarrah ham reklamasini qilib bo'lganlar. Murad Buildings bo'lgani uchun. Murad Buildings piyaqqa tushdi, ya'ni zontichni brendi bekor etilmaydi. Mana zontikni bir etilu shakli tepada bitta asosiy brend turadi. O'shandan pastga tushadi, chunki bunga qiringa sarflangan narsa unga ham ketaveradi. Yoki bu tomonga ham ketaveradi. Mana bizani o'zimizni bir etilu misolimizda eng oxirgi brendlarimizdan, ya'ni keyslarimizdan Melek brendi bo'ldi. Melek masalan bizni ular un bilan kirishgan. Un ishlab chiqaruvchilar Melekka unga urg'u bo'lishni boshlashdi. Qaysir vaqt yog'ga urishni boshlashdi. Ya'ni unga bo'lgan effekti yog'ni, ya'ni potensial mijozlarini hurmatini va moyilligini un sotuvi bo'lgan. Vaqti keldi, ular sut ishlab chiqaruvchi katta bir zavodni yo'lga qo'yishdi va etilu sut bilan bog'liq bo'lgan yangi mahsulotlar Melek brendi nomidan chiqishni boshladi. Bularga ketkizilgan byudjet ularga ketdi. Ya'ni bitta o'q bilan uchta quyon degan ibora betda ishladi. Shuning uchun zonchini brend iborasi bu to'g'ri brend hisoblanadi, agar diversifikatsionniy направление bo'ladigan bo'lsa, ya'ni har xil mahsulotli bo'ladigan bo'lsa, yoki bir xil mahsulot lekin har xil bir yo'nalishda, har xil bir shaklda, yangi shaklda. Shuning uchun zontichni brendga ahamiyat bergan yaxshi. Bizani reklamaga oid bo'lgan bir ba'zi bir prinsiplar bor. B2B va B2C bilan bog'liq. Endi albattaki bu tajribamizdan kelib chiqilgan holda aytyapman. B2B yo'nalishi nima degani? Mundolib qarasangiz, B2B yo'nalishi, B2B yo'nalishiga urg'u berish degani bu, masalan, triugolnik, uchburchak. Ishlab chiqaruvchi, iste'molchi va ularning orasidagi odam. B2B da o'rtadagi inson, o'rtadagi bir turgan bir jamiyat yoki organizatsiya deymizmi, do'kon deymizmi, distributor deymizmi desa bo'ladi. Endi albattaki ishlab chiqaruvchi uchun bu juda oson. Etilu O'zbekiston bo'yicha 12 ta viloyat bor. 12 ta viloyatda bittadan distributor qo'ygan. Bo'l, ularga sotadi. Ammo katta minusi nimada? Katta minusi to'liqlicha B2B ga bog'lanib qolgan. B2B ni hamma etganiga, ya'ni borish kerak, majbur etilu. Oddiy bo'ladigan narsa. Ostatkada ishlaymiz. Ya'ni qaysidir miqdor qarz osilib qovuradi, beraman, aka, bering. Majbursiz berasiz. Chunki undan boshqa odamingiz yo'q. Mahsulotingiz buzilib qolib qaytaraman. Yutas, so'lagingizni qilib, mayli, ber deysiz. Mana bu narxini tushirib bermasangiz bo'lmaydi. Nimaga? Yo, mamnaqa, yoki mamnaqa yangi narsa chiqazib bermasangiz bo'lmaydi, chunki bular mamnaqa so'rayapti. Siz o'rtadagi insonni, o'sha B2B yo'nalishdagi insonni aytganlariga qilishga majbur bo'lib qolasiz. Majbursiz, chunki undan boshqa odamingiz yo'q. Keyin eng yomon tomoni shundaki, bu inson degani bu sizga vafodor inson emas. Ha. Sizni mahsulotingizni bir qaysidir bir miqdorga olib chiqdi. Ertaga bitta raqib mahsulot xuddi shunaqa narsa chiqazdi, B2B izga kelib
falan çekemizden ne çipil fayda kurvat oni? 10 sum. Ol, menle 12 sum kuresan. Digen izde, digen de. Ne madde poliz? 95 faiz ne madde bulad? 95 faiz elbette ki siz mahsulat istekin arkaya sürüled. Ama da kararsız ki sudarayız şüp git vattı. Ne madde bulu? Avattıkı, bardıkı adamım. Mahsulat, yani spros bar, talep bar mahsulatım gibi ne madde bulu? Digen de, birden ne rakı bizi sudarara aşıp gitken. B2C, B2C ne problemi digenimizde? B2C digen, siz milan, mücaziz milan bugün bivasite mülakat. Şu B2C yönelişteki reklamını kılamız biz. Yani B2B digenimizi yetemiz. B2B'ye kaçan kılasıdır? B2C, yani mücazizli, o cizgi celp kuvali, adli tilde kıbetken de, ortadaki adamge, bu B2C, mücaz, keptirip, üç madde sonrasını, anu mahsulat bağ mı? Ben bu mahsulat bağ mı? Ben mahsulat, üç madde sonrasın, o ziyan izgi ev görüp gelir. Birin şu mahsulatı ben gedim. Şunun için bunun farkı var. Bana noyabr ayının ahırıda, üçüncü maratada global tadbirkarlık haftalık bölü botadı. Toshkentde, havariyle var. Şunun için 22. çislo okunu, maniyem, iştirakım şunge doğru kep bugüneyken. Nasıl kısa bana birgeleşip, konuşup, bazı bir mavzuyla üstüde gepleşemiz. Kimlere tavsiye kıyken bulardım. Yani yeni işler çıkar uçlara. Yok, kigi, yetili. Kaysidir miktarda mahsulatı pazarda var. Ama kana kadar bir tupik kırıldı. Yani onu satış ve reklama orkali kana kadar yürütüş mümkün. Kana kadar yolları var. Dedi gelmeye. Yok ki, umumam reklama ne mi o? Hani bazı bir savallar verdiyiz, reklama ne mi o? Kaçı pul kitkiş geri? Kanak reklama versem, ne mi giyge böyle ben? Kaçı reklama versem, birden hani mahsulatım satılıp gitedi digen savallar buysa, elbette ki, hırsan böyle ben şu savallara cevap verişke, şu 22. çislo. Şimdi elbette ki, bu bizneske, tahlikli bugün hem insange kızı buysa geri, ama uzumuzdan tecrübemizden gelip çıkan halde asasi meseleler biznes egelerimle bitedi. Elbette ki marketologlar ya iştirak etedi. Marketologlarla birge kengen yakışı. Yok ki kaysır bölüm başlularımla ama biznes egeler uz ikisi bir vasıta savalla buladı. Elbette ki pul toliydiğin adamı savalı. Tuğuladı. Bize ge kop uçraş ulege marketologla keledi. Yok ki direkt mesela biznes egasini tamsilchilari keladi. Albatta ki ular borib bizdan eshitgan narsani yetkazib borish kerak. Qanchalik bizani gapirgan gapimizni yetkazib bera oladi ular? Bu asosiy savol. Shuning uchun imkoniyat bo'lsa biznes egalari o'zligi kelishsa bevosita hamma reklama bilan bog'liq bo'lgan, reklama marketingga oid bo'lgan savollarga javob berishga harakat qilamiz.